başlarına borcu atlarına bir mahalle satısını görüyorlar. Şu salonun şuydu ya bu. Aslında işte takıldığınız kız. Aslında tarzda borasını yapamıyordu. Yıkım olsun. Bu iş safhada kalıyor. Kısaca yanında takıldığınız kız. Hop. Endi rasmi masjidlarga borib suhbat qilish meni ham ya'ni orzuyim. Yaxshi bo'ladi, masalan, qo'limdan kelgancha shunga o'xshagan suhbatlarni qilsak. Lekin imkoniyat darajamiz tor, ya'ni ko'p narsalarga vaqtimiz ajrata olmayapmiz. Hozirgi kunda Islom akademiyasida imomlarimizni, bosh imomlarimizni, keyin noyib imomlarni xuddi shu suhbatlar bilan malaka oshirish suhbatlariga jalb qilingan. Shu joyda ular bilan suhbatlashyapmiz. Bir ma'noda o'sha hamma masjidga yetib borsin shu turtki, odamlarga motivatsiya borsin. Ya'ni imomlarimiz qo'llaridan kelgancha xizmat qilishyapti. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Bular qilayotgan xizmatni boshqa sohalari bu qadar qila olmaydi. Lekin shunday bo'lsa-da yana oldinga ya'ni qadam tashlash, xalqni uyg'otadigan, millatparvar qiladigan, diniga xizmat qiladigan ruhda tarbiyalash imomning vazifasi. Endi mana o'zimizni qishloqqa kelsak, boshqa joylarga borsak, bunga o'xshagan suhbatlardan qochmaymiz. Chunki to'g'ri gapni aytishlik kerak. To'g'risini aytilmasa, uni o'rnini noto'g'ri narsalar egallab olyapti. Inshaalloh u ham bo'lar, Xudo xohlasa. O'shga ikkinchi savollarni aytib olaylik. O'shga safarimiz haqida o'sha paytlarda aytdik. Biz o'zi bir munosabat bilan borgan edik. U joyda Shoh Muhammad domla degan domla bor. Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin. Hozirgi kunda ya'ni g'animat bo'lib qolgan eng tabarruk ulamolardan. Lekin hech anaqa qilmayaptilar, tinmasdan ilm bilan mashg'ullar, tinmasdan. Borsam kompyuterlarini ochib qo'yibdilar, nechta kitobni tarjima qilib tashaganlar arab tilidan o'zbekchaga. Kitoblar chiqib yotibdi, endi harakat qilib yotibdilar. Shu kishini ziyorati edi, keyin Abdulloh domlani otalari o'tgan ekan, u kishiga Fotihaga bordik. O'zi borganimizni bilgandan keyin u kishi bizni kutib oldi. To qaytganimizga qadar biz bilan birga yurdilar. Madrasalarga olib bordilar. Holati vaziyatni ko'rib, kechqurun xuddi shunaqa bir masjidga suhbatga odam to'plab qo'yishgan ekan. Mendan so'rashdi, men aytdim, imkon bo'lsa suhbat qilaveramiz. Keyin ular odam to'plagan, o'sha kuni saylov ekan. Biz bilmasdan borganmiz. Saylov kuni keyin ba'zi odamlar chiqib olib, saylov harom deb mitinglarni qilishgan, xullas har xil holat bo'lgan. Uni aloqasi yo'q-da, biz o'zimizni keyin zarur ishimiz chiqib qoldi-da, uzr aytdik. Ular qabul qildi. Biz kelguncha shom o'zi asrdan keyin masjid to'li bo'lgan ekan. Shomdan keyin to'g'ri rostmi yolg'on bilmadim 5000 ga yaqin odam ketdi masjidga. Keyin ulardan uzr so'radik. Inshaalloh jonli muloqotlarda gaplashamiz, yana boramiz dedik. Juda katta samarali bo'ldi. U joyda ya'ni O'shda musulmonlarning birdamligi ya'ni yaxshi darajada yo'lga qo'yilgan. Ulamolarni hurmat qilish, yoshlar ulamolarni atrofida jamlanish va ulamolarni ko'rsatmasi bilan ta'limni yo'lga qo'yish juda ajoyib, chiroyli. Lekin istisnodan xoli emas. O'shda ham o'sha ma'lum bir joylarda o'qib kelib emas, yurib kelib. Ko'pchiligi o'qimaydi. O'shanga qochib yuradi ular. Kelib masjidlarga harakat qilib, imom bo'lib olib odamlarni boshini gangitib yurganlar bor. Men o'sha paytda jonli muloqotda nomini ham aytib tashladim ularni. Yo'q, chiqqani yo'q birortasi. U bu mardi maydon chiq degan gap emas bu. Ummatni boshini aylantirmanglar, u baraka topkirlar deyishni aytilayotgan gap xolos. Ular ummatni boshini aylantirmasa nima qilamiz gapirib ularni? Ular haqiqatda aylantiryapti boshini. Odamlarga oson narsa oson tuyuladi-da. Oson tuyuladi. Paypoqqa mahs torsa bo'laveradi. Yugis kelmaydi, dalili kuchli bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Yo, dalili kuchli emas, seni yuging kelmayapti. Yaxshilab o'zingga oynakka tikilib, vijdon bilan gapirsang aytasan, oyog'ingni yuging kelmayapti. Shuning uchun paypoqqa mahs tortishni hujjat deyapsan. Vaholanki mutlaqo hujjati yo'q uni. Mutlaqo. To'rt mazhabda ham yo'q, Qur'onda ham yo'q, hadisda ham yo'q. Ular aytayotgan narsa ruschadan tarjima.
Javratni naski deb tarjima qilgan, naskini paypoq deb tarjima qilgan. Umuman boshqa narsa javrat. Mana shunga o'xshagan narsalar bilan boshini aylantiryapti. Bir millatni tahorati bilan o'ynashyapti. Farz amala? Farz amal. Namoz namoz bo'lmaydi. Bir kishiga aytsam, siz qattan bilasiz, Allohning ishiga aralashmang deydi. Voy. Alloh qabul qilgan, qabul qilmaganini gapirmayapti. Alloh qabul qilgan, qilmagan alkashni ham duosini qabul qilib qolsa qilishi mumkin, bilmaymiz biz. Allohning marhamatiga bog'liq. Lekin namozga tahoratni farz dedi Alloh taolo. Fagsilu wujuhakum va aydiyakum ilal marafiq va msahu bi ruusikum va arjulakum ilal ka'bayn dedi. Fagsilu buyruq bu. Al amru tufidul wujuh. Qabul bo'lishligini umidi bilan oyog'ini yuymizda. Alloh buyuryapti axir. Mana shunga o'xshagan gaplarga hujum qilishyapti. O'sha bolalar keyin Imom Maturidiydan adashgan deyapti. Hali aytganim, Imom Buxoriy bilan Maturidiy aqidasi o'rtasidagi farq degan darsni Facebookda rosa tarqatishdi. Jamoalar ularni ma'qullab, har xil gaplarni gapirishni boshladi. Keyin men chiqib 10 martami 8 marta dars qildim. Aynan o'shanga qarshi 2-3 ta gapiga. Xatolarni ko'rsatdim. Mana bu kalimani noto'g'ri tarjima qilyapsizlar. Noto'g'ri yolg'on bu, xiyonat bu. Noto'g'ri tarjima qilyapsizlar. O'sha tarqatayotgan bolani lichkasiga yozdim. Allohdan qo'rqasizmi yo'qmisiz? Ayting, noto'g'ri tarjima mana, noto'g'ri. Bitta noto'g'ri bilan butun boshli millatni adashgan deyapsizlar. To'g'ri tarjima qilsa Imom Maturidiy haq bo'lib chiqadi. Noto'g'ri tarjima qilganga Imom Maturidiy, Imom Ash'arilar adashgan. Sen adashgansan tarjimada asli. O'sha bola o'shligini borib gaplashaman siz bilan, sen bo'pti keling deganida. Borganimdan kelgunimcha yo'q. Men majbur bo'ldim chiqib, men keldim, hamma bilib turibdi, jonli efirla qilyapman. Nima kelmaysan? Nimaga? Dedim, qattiq tegib ketdi bechoraga, ertasi kuni ishdan olib tashabdi. Bu ko'p narsalar, shunga o'xshagan narsalar anaqa bo'ladi, nima deydi? Tavofuq bo'ladi. Ular o'yladiki, o'shga borib men kattalarni hammasiga buyruq qilganman dedi. Ana bolani ishdan olib tasha deganman, go'yo. Unaqa odam emasman men. Misrda Abdulloh Zufar ushlab olsa, Abror qamatib qo'ydi Misrdagi odamlarga aytib. Ukrainada anaqani ushlashdi Mahmud deganda. Men qamatganimishman. Endi mana shunga o'xshagan tushunchadagi odamlar, havoyi odamlar. Bittasi aytdi. Misr anaqaga Shomga jihodga boramiz dedi. Ha nima qilasan Shomda jihodni? Jang qilamiz, ruslarga qarshi, shiyalarga qarshi urush qilamiz. Nima bilan urush qilasan? Qurol bilan dedi. Qani quroling desan, borsak osmondan yog'iladi dedi. Bu hazil emas. Aniq aytyapti shunaqa. Bizga osmondan Alloh nozil qiladi deyapti. Men shu gapga ishonyapsanmi desam, siz Allohning qudratiga ishonmaysizmi deyapti. Men Allohning qudratiga ishonaman-da, lekin seni singari ahmoqqa Alloh taolo bo'ysunishga majbur emas. Allohning o'zining sabablari bor. Sababiy dunyoga erishasan, keyin sen Allohning aytganiga amal qilgan bo'lasan. Bitta ishni qilib qo'yib, qani endi menga yordam ber Alloh deyishga kimmi haqqi bor, kimmi jur'ati bor? Mana shunga o'xshagan narsalar bilan bo'ldi, o'z suhbat o'tdi, ketdi-da. O'zi aslida u bolani o'sha qavm o'zi ustidan ariza yozib, bu musulmonlarni boshini aylantiryapti, buni ilmiy salohiyati to'g'ri emas deb diniy idoraga chiqqan, diniy idora uni allaqachon ishdan olgan bo'lgan. Faqat saylov bo'lib qolganligi uchun e'lon qilmay turgan bo'lgan. Men saylov kuni borib, saylovligini ham bilmayman. Borib qaytib kelganimdan keyin rasman e'lon qilishgan, Abror ishdan bo'shatgan bo'lib qoldi. Aslida unaqa emaski, men nima qilaman birov ishdan bo'shat. Xalq o'zi uni qo'ymagan. Xalq, haqiqatda bu xalq nima deydi? Xalq dono imomini o'zi tanlaydi. Yana Abdug'ani domla buni ko'ra olmaydimish, voy. Abdug'ani domla ko'ra olmas ekan. Mana shunga o'xshagan havoyi odamlar o'sh hodisasi, o'sh safari juda barakali bo'ldi. Jonli efirlarda ham aytdim, harakat qilishyapti. Kamchiliklar ham bor. Kamchiliklar hamma joyda bor. Kadr mutaxassis yetishtirish masalasida kamchiligimiz ko'p.
Lekin birlashishimiz kerak, haqqimizga duo qilishimiz kerak, harakat qilishimiz kerak. Inshaalloh Alloh bizga najot beradi.